Bittasi 49 ming so'm, ikkinchisi 1000 so'mlik скидка dagi tovarlarimizni обзор qilib bermoqchiman, ya'ni ko'ylaklarni обзор qilib bermoqchiman. Ko'ylagimizni bitta olsanglar 49 ming so'm, ikkinchisini 1000 so'mga qo'shib beryapmiz, qizajonlar, 50 mingga ikkita. Mana shunaqa variantimiz bor, ko'rsanglar bo'ladi. Bundan tashqari bunaqa variantimiz, штамб ko'ylak, uy ichiga maza qilib kiyib yurasizlar. Kofta, bu ham даже 1000 so'm, qizlar. Mana. И keyin mana orqasidagi ko'ylagi yana bitta. Mana, необычный ekan, вообще materiali ham zo'r ekan, qizlar, mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu ham скидка da. Shunaqa chiroyli ko'ylagimizni ham скидка da oldi to'rtburchak, mana ko'rsanglar bo'ladi. Katta ochiq bo'ladi oldi. И shunaqa rezinkali yengchasi, oppog'oyi ko'ylagini oldi mana shunaqa bo'ladi, bilasizlar. Buniki xuddi shunaqa. Keyin boshqa.